Referendum qışda bo'lsin. Prezidentlik umrbotlik mansabmi? O'zbek blogerlarining chiqishlari. Konstitutsiya bahona edi yoki referendum challenge'lari. Jurnalistlar va blogerlarga bosimlar. Ularning qamalishlari hollari ko'payayotgani nimadan darak? O'tayotgan haftada ijtimoiy tarmoqlarda trendga chiqqan mavzular bilan tanishing. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2040-yilgacha qudratda qolish imkoniyatini beruvchi konstitutsiya islohoti referendumi ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokama etilayotgan mavzulardan biriligicha qolmoqda. Referendum joriy yilning 30-aprel kuniga belgilangani e'lon qilingandi. Vatandoshlardan shuni iltimos qilardimki, referendumni, ya'ni bir oydan keyin o'tkaziladigan referendumni bu yildan keyin yanvar oyiga qoldirilishini talab qilishlarini so'rab qolaman. Nega deysizmi? O'zimizni gazimiz bo'la turib, 3ta O'zbekistonda baqoladigan gazimiz bo'la turib, 3 kunlab metanda ocharida turadigan odamlar, o'zini gazi bo'lib turib, tappa yoqadigan xalq, o'zini elektr energiyasi bo'lib Afg'onistonga hali boshqaga sotadigan bu hukumatni men qo'llab-quvvatlamayman va mana shu siyosatdan, mana shu yuritilayotgan tizimdan men noroziman. Yana bir taniqli bloger Sanjar Xo'ja esa Konstitutsiyaning o'zgartirilishiga o'z fikrini quyidagicha bildirdi. Konstitutsiyadagi ko'plab moddalar amalga oshmayotgan bo'lsa, oyoq osti qilayotgan bo'lsa, ijrosi ta'minlanmayotgan bo'lsa, bu konstitutsiyadagi ba'zi moddalar o'zgartirilishi kimga kerak bo'lib qoldi? Islom Karimov davrida ham 7 yilga chiqarildi, keyin yana 5 yilga tushirildi va Islom Karimov to vafotigacha mansabda qoldi. Kimda-kim aytsa-ki, olam shumul islohotlar qildi desa ham, o'yin qoidasi bor va bu o'yin qoidasiga hamma amal qilish kerak. O'sha eski O'zbekiston paytida ko'zbo'yamalar qilingan bo'lsa, Shavkat Mirziyoyevni o'zini tan olishi bo'yicha bu ham aynan o'sha o'yin qoidasi buzilgandan emasmikan? Eng avvalo konstitutsiyani amalga tatbiq qilish, ijrosini ta'minlash va kuchaytirish kerak emasmikan? Konstitutsiya islohoti bo'yicha o'tkaziladigan referendumga munosabat o'laroq ijtimoiy tarmoqlarda befarq emasman challenge boshlandi. Azon o'z asoschisi va taniqli diniy bloger Mubashir Ahmad mazkur challenge'ga qo'shilib, yangilanadigan konstitutsiyadan umidini aytdi. Mana shu konstitutsiyamiz bizni musulmonlarni erkimizni, ibodatlarga bo'lgan imkoniyatlarimizni yanada oshiradi degan umidda bu konstitutsiyani qabul qilishlik ishlarida faol o'z hissamizni qo'shishni niyat qilgan holatda o'sha men betaraf emasman, men befarq emasman degan challenge'ga qo'shilishlikni niyat qildim. Qizg'in muhokamalar maydoni bo'lgan Twitter'da esa turli chaqiriqlar yangray boshladi. Referendumda faol qatnashing. Ovozingizni birovga bermang. Esda tuting, aynan referendum yakuni bilan Karimov ziyolilarni, erkin fikrlilarni ta'qib qilib, turmalarni to'ldirdi. Nollashtirilgan Putin mamlakatni qay ahvolga soldi? Ko'ring. Ha yoki yo'q deyishingiz kelajak tarixingizdir, deb yozadi pensioner o'z nikli akkaunt egasi. Garchi 30-aprel kuni o'tkaziladigan referendumda konstitutsiyaning 65% o'zgarishi ta'kidlangan bo'lsa-da, ko'plab ekspertlar bundan maqsad prezidentlik vakolatini uzaytirish ekanligini ta'kidlashmoqda. Jumladan siyosatshunos Alisher Ilhomovga ko'ra, konstitutsiyani o'zgartirish mohiyati prezident vakolatlarini kengaytirishning huquqiy asoslarini ishlab chiqishdir. Konstitutsiyani o'zgartirish birinchi navbatda Mirziyoyev uchun xuddi Putin Rossiyada qilgani kabi, unga hozirgi muddatlarni nollashtirish va yana yangi 2 muddatga qolish imkoniyatini berish uchun qilingan. Ushbu o'zgarishlardan maqsad unga o'ziga xos pseudo huquqiy asos berishdir. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari tomonidan esa bahona edi degan iborali yana bir challenge'da mamlakatdagi siyosiy jarayonlarga ko'plab kinoyalar qilindi. Eng ko'p tarqalgan challenge'lardan biri konstitutsiya bir bahona edi. Maqsad 2 muddatga saylanish yo'lini izladim kabi mazmundagi postlar bo'ldi. O'zbekistonda konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish haqidagi referendum yaqinlasharkan faollarga nisbatan bosimlar kuchayib borayotgani aytilmoqda. Shu kunlarda faollar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilmoqda. Ulardan ko'zni qisish, bir yaxshi odam boshlab qo'ygan ezgu tashabbuslarni nihoyasiga yetkazib qo'yishga xalaqit qilmaslik so'ralmoqda, deb yozdi bloger Sardor Salim. Toshkentda taniqli dramaturg va siyosiy faol Sanjarali Imomov 12 mart kuni o'g'li Suhrob Imomov bilan ko'chada qo'lga olingan.
Uning uyi tintuv qilinib, ishga aloqasi bo'lmasa-da, rafiqasi va boshqa o'g'illariga tegishli telefonlari hamda kompyuterlari olib ketilgani ma'lum qilindi. Payshanba kuni esa Jizzaxda bloger Shabnam Allashkurovani 2 nafar 6 yoshli qizlari bilan olib ketilgani va ushlab turilgani haqida xabarlar tarqaldi. BBC O'zbek xizmati har ikki holatda ham Ichki ishlar vazirligidan izoh so'radi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh Qiyosov har ikki faol haqidagi ma'lumotlarni rad qilmadi.